Nozina, yoshlikni yangi tashabbuslar va yaratuvchanlik fasli deyishadi va bu haq gap. Yoshlarimiz uchun yaratilayotgan, yoshlarimiz tomonidan qilinayotgan loyihalar bugun nafaqat mamlakatimiz balki butun dunyoda ham e'tirof etilyapti. Xususan bilasizmi, 20 dan ortiq sayt va dasturlar yaratgan namanganlik o'quvchi loyihalarga bugun Amerika Qo'shma Shtatlari, Janubiy Koreya va Rossiyada qiziqish katta bo'layotgani ham fikrimizning dalilidir. Bilasizmi, u o'z dasturlari orqali ishlab topgan puliga otasiga avtomashina olib berdi. Muxbirimiz yosh ixtirochi bilan yaqindan tanishtirdi. Namangan shahridagi 2-sonli davlat ixtisoslashtirilgan maktab internetining 10-sinf o'quvchisi Umar Ulfarog Rustamov 10 yoshidan buyon axborot texnologiyalariga qiziqadi. 14 yoshidan boshlab mustaqil ravishda dasturlar bo'yicha ishlash va saytlar yaratish bilan professional faoliyat sifatida shug'ullanadi. Veb-saytlar ustida ishlash va dasturlar yaratish bo'yicha o'quv markazlarida bilim va salohiyatini oshirgan. U yaratayotgan loyihalarning buyurtmachilari asosan Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari va Janubiy Koreyadan. 14 yoshimdan beri IT sohasiga qiziqishim kasb sifatida davom etadi. Birinchi ishlarim o'rganish yoki saytlar ko'rib chiqish bo'ladigan bo'lsa, hozir ko'ngilga professional darajada ishlay olaman. Eng katta loyihalarimdan biri Rossiya Federatsiyasining turistik agentligiga yaratib berilgan sayt bo'lib, 360 gradus formatida yaratilgan sayt. Turistlar o'zi uchun ma'qul keladigan joylarni ko'rib chiqishi va turistik xizmatlardan foydalanishi va jalb qilish uchun yaratilgan sayt. Va shu bilan birgalikda faoliyatim davomida jamoa tarzida kichik o'yin korxonalariga o'yin personajlari uchun 3D formatlar va o'yin xonalarini yaratib berardi. Va Amerika Qo'shma Shtatlari uchun saytdagi to'lov tizimida doimiy kuzatiladigan xatolarni to'g'irlab berganmiz. Janubiy Koreya uchun yasab berilgan saytda savdoni yuritish uchun onlayn platforma yaratib berilgan. Qahramonimiz rus, turk, arab, ingliz tillarini mukammal biladi. Startup loyihalar ustida ishlaydi. Bu esa unga oyiga 500-600 AQSh dollari miqdorida daromad keltirmoqda. Xususan Rossiyadagi turistik agentlik buyurtmasiga ko'ra yaratgan loyihasi uchun buyurtmachi tomonidan 6700 dollar haq to'landi. Quvonarlisi, topgan daromaddan oilasiga Gentor avtomashinasini olib berdi. Kompyuterga juda qiziqardi. 5-sinf o'tganda qiziqish ortgandan keyin kompyuter olib berishga qaror qildik. Borib kompyuter olib berdik. Birinchi kompyuterni olganda unda O'zbekiston bo'yicha hali 1 million dasturchi loyihasi bo'yicha qatnashish xohlagan uchun olib bergandik. Shu dasturda qatnashdi o'g'lim. O'zimcha bo'lsam yutuqlarga erishdim. Biz juda xursand bo'ldik. Hozirgi kunda o'g'lim mana shu dasturlar yasayapti, saytlar yasayapti, mustaqil o'zi harakat qilib. Ayni paytda yosh dasturchi 6 kishilik jamoani shakllantirgan. Ularning barchasi 7-11 sinf o'quvchilari, ya'ni o'zining tengdoshlari. Shuningdek, qiziquvchilar loyihalarini yaratish borasida onlayn ishtirok etadilar va kuzatadilar. Umar Ulfarog kelajakka ishonch bilan dadil qadam qo'yayotgan yoshlardan. IT sohasida biznes faoliyatini yanada rivojlantirib, yirik loyihalar dasturlar bo'yicha ish olib borishni o'z oldiga maqsad qilgan. Izlanishlarini shu yo'sinda davom ettirsa, yo'ldagi harakatlar ham ijobiy samara berishiga shubha yo'q. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.